Assalomu alaykum do'stlar, YouTube muxlislari hamda kanalimiz obunachilariga. Ko'rib turganingizdek, seximizga kirib kelyapmiz do'stlar. Газоблок stanoklarini ham tayyorlanadi, ham газоблок bloklar ishlab chiqariladi. Ko'rib turganingizdek, mana пена generatorlarimiz, qo'yingki, стройка ga oid barcha stanoklar, пеноблок, газоблок, tom shuvoq, пеноблок ni yevro qoliplar, mana bunday holatda, mana полный profil, uchta oshiq moshiq, taglarida ham profillari do'stlar, ko'rib turganingizdek. Hamda mana shu ko'rib turgan seximizda, akalar, yevro qoliplarimiz, xohlagan akamizga yotiq oltitalik qoliplarimiz, yevro qolipni xohlagan turdagisidan bor, mavjud do'stlar. Обычный yevro, qo'yingki, газоблок stanoklari ham, minisi, ko'rib turganingizdek, suv bochkalarigacha газоблок qoliplar оптом holatda, hamda pechkalarimiz, aqlli pechkalarimiz, anjom pechkalarimiz hamda котёл larimizgacha mavjud do'stlar. Aloqaga chiqaverasizlar, O'zbekiston bo'ylab kelishsak, доставка larimiz bor. Hamda pechkalar mana bunday holatda, mana pechkalarimiz. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlarimiz, laykni bosib, kanalimizga obuna bo'laverasizlar.